shunchalik zerikarli bo'lib ketganki, bo'yinni ushlab asabga tegadi. Bilaguzuk taqib kechasi raqsga tushadi, jingir-jingir. O'sha ayol arvoh kechasi bir piyola choy uchun uylarga kiradi. Odamlar devorlarga keyingi safar o'zing bilan sut olib kel deb yozishga majbur bo'lishdi. Sut qimmatlashganda u uyalib uylarga kirishni to'xtatdi. Lekin bu arvoh haqiqiysi o'ldirishdan oldin 13 kun ogohlantirish beradi. Va qanday ajoyib ism. Kakuda. Xuddi dinozavrning qusug'idan chiqqandek eshitadi. Bunchalik oson bo'ladi deb o'ylamang. Bu safargisi ona arvoh. To'xtang inson, arvohni so'kmang. Aslo. Bularning hammasiga arvoh sababchi ekanligini qayerdan bilasiz? Shu vaqtgacha 127 ta jodugarni, 72 ta vampirni, 37 ta arvoh va 3 ta ruhni ozod qilganman. Meni ko'p yillik tajribam bor. Endi menimcha bu bizni aldayapti. Bir ikkita ruhni chaqirib beraymi? Ha? Guvoh sifatida. Yo'q, bunga sira hojat yo'q. Aytingchi, nega kasalxonada qo'riqchi bo'lib ishlayotgandingiz? Bir jodugarni ozod qilish topshirig'ida edim. Ayol arvohlardan shunchalik to'yib ketdimki, ular meni tinch qo'yishmaydiganga o'xshaydi. Va ularni qanday ozod qilasiz? Buning uchun avtomatik rasmdan foydalanaman. Bularni o'zingiz chizasizmi? Arvohlar chizdiradi. Ular nimani aytishni xohlasalar, fikrlarini men orqali matoda ifodalashadi. Yana savollar bormi? Ushbu film aslmedia.net sayti tomonidan HD formatga o'zgartirildi. Bir iltimosim bor. Nima ekan? Hamma ishni yashirincha qilishingiz kerak bo'ladi.